Ruxsora. Kelin. Telefonimiz zaryadkasi qayoqda edi? Ha, sizdamidi? O'zim overaman, maylimi? Ruxsora dedim. Oybekni ovozimi? Ruxsora. Ho, Oybek aka. Gulbin olib keldim. Voy, qanaqasidan? Jaydarisidan oldim. Shakaram olib keldingizmi? Ay jonim, o'zi shakarsiz, o'zi shakarsiz. Nega eshikdan kiravermadingiz? Darvozadan kirsam, таможня ga tushib qolamiz-u. Shuning uchun объезд yo'l bilan olib keldim. Kiravering. Qulpinoy tagchada turib tursin. Hali таможня uxlagandan keyin yeymiz, xo'pmi? Xo'p. Assalomu alaykum, onajon. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom, o'g'lim. Oyijon, shakaram olib beraymi? Voy kelin, voy, o'zingiz shakarsiz, shakar jonim. Qulpinoy qayerdan keldi? To'g'ri darvozadan без таможни keldi.